Assalomu alaykum, Artur Shohov. Sizlar haftamizning bozorgini Urganch eski bozorga keldim. O'tgan video kommentariyalarida so'ragan narsalaringizni topib kuzatishga harakat qilaman. Video davomida ko'rib kuzatib boraverasizlar. Like, подписка bosishni unutmang. 20 ming bo'lishimiz ham ozgina qolib turibdi. Bo'lmasa videolarimizni boshladik. Videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum. Nechikisiz? Yaxshimisiz? Assalom, yaxshimisan bolam? Sog'lik yaxshimi? Ichkozlar ish keldi endi. Bir yandan boshlayveradi. Nechadan bular? Ibidan boshla arvadan. Arva, arva. Yine arvamız 100 so'm ekan. 100 ming so'mmi? Arva 100 ming so'm. Yine bunun Yine bu Damasların parkopu bu yine. Ava. 220 deb o'tiribman. Yine bu nasıl? Damasa qo'yiladigan заводской parkop. Ava. Yanında yine nasıl turibdi? 350 deb turibman. Pisentli garantiyasi bilan beraman. Yine ishlab 350. turibdi oxiring. O garantiya ishlatib beraman. Bular nechadan? Bu pirkiratkalar 25dan. Nima mashinaniki? Moskvичki, Ava. Jiguliniki, Volgalaki. Ava. 3 kil pirkiratga. Bularning doshlar, chaqdosh. Sarktoşları ana uni yani 90'a beraman oqini. Uni o'libdi u, ha, Ava, uni aynan o'libdi. shu. Ya qaychi pochchalar bo'ladi u. Ava, bularning Ana ular bitta krupniy bular o'raqa, yani balta buchkalar bo'ladi, ne u. Ava. Sobayla kirishga qashinni, bundanmi boshqami? Hozir man bu gaplab bo'ring, gaplab turma. Nechalar ismini? Ana oqini 90, arkalari 50 60 dan beraman yani. Ana yani uzun Ava. krupniylarni. Shkiplanchini. Shkiplarga 35 so'mdan beraman. Ava. Bularning 30 35 nasosni, shundan, ana zapchastlar. shundan shu ana shu ana. Nasosni Undan keyin- zapchastlarni. Ha? Nasosni zapchastlar. Nasozlari 90 dan 100 dan beraman shularni. Yine bunu. Buning salba chiqadi. 500 deb o'tirib mana bitta tushib beraman ozgina. Yine buni 500 o'tgan so'm. kommentariyalarda so'radi sizlar. Yine Azimboy, ularni aytib baqaring. Ular Ava. ichasi man to'qadaring. Yine buning ventilyator. Ha? Parrik. Yine bu. Ha, bu mu? Ava. Ha, buni 50 so'm deb o'tman kelishib beraman. 220 ishini bilan. Ishlab turibdi zakonning. Yine bunu. Chiralarning. Ishlatib beraman. Chira, lampa. Yine bu. Ha, chirorim 50 deb turibman. Ha, ishini qog'ozlari bilan turibdi buram. Toza chiroq. Ava. Ishlatilmagan. Ha. Yozuv ham bu hamdamni. Top toza shu vaqtda olingan bu. Mana ichida qara yozuvlari bilan turibdi chiroq. Yine bu. Tutkalari bu yine. Hammasi zavodskina ichida yozuv ham Ishlatilmagan bor. ala bunuslar. Hammasi bu kimga kerak bo'lsa beraveramiz. Tamam, kim Bular nechadan balo kelar? Bolgarkara yine bu ishlab turgani 350 deb o'tiribman. Kelishamiz. Bular Qarg'anlari 70-80 dan beraverman. Nesine qarab, bular holiga qarab. ishlamaydi turibdi shunda. Ha? Bular ishlab turibmi? Baba yo'q, ular ishlamaydi. Ularga bir cho'tcha qo'yish kerak, siproda taqish kerak, remont etish kerak ish qilib. Ular Mashin 70 dan kelami? 80 dan beraman ular orqalarini. Mashinka. Azim, ha, mashinkalar Azimboy mashinka 50 so'mmi? 50 ming. 50 da ular ham. 3 Ishlatib tona turibmi? mashinka bor O'ristonga. Ishlab turibmi? Avo, ishlatib beraman. Yana to'q olib borib ishlatib beraman. Bular Bularga. misrovka. Misrov. Misrovka 350 mi Azimboy? 350 mi misrovkang? 250. 250 mi? 250. 250 Ishlab ekan. turibdi oxiring. Amdan kallamda ishon uncha durmaydi shu. Men baran olib kelaman yanimda. Bu boshqacha soat-ku bu nechadan bu soat? Soatmi? Ava. Soat ham 15-20 beraman, ishlatib beraman uni ham, garantiyasi Yine bilan. buni soat. Kolleksiya. O'zlarim ishlatib o'tiraman, ajlanmasang. Telefon nomeri aytamizmi? Telefon nomerim meni 97dan Ava. 015 05 58. Ana shu telefon nomeri. Sog' bo'lasizlar, rahmat. Ava, Hali telefon uyda ish nomeri. ko'p. So'rasalar topib beraveramiz kerak edi. Ava. Nasosdan nosi kerak bo'lsa, Ariston nasosdan hamma narsasi bor. Ava. Telefon Telefon ochaverasizlar. sarnikmi, boshqa Hozir narsami, aytdim, telefon nomeri. ko'rsatdimi? Ariston nasosdan hamma 100% garantiya va javob uyda. Ava. Har turli. Assalomu alaykum. Asa rahmat. Assalomu alaykum. Nechikisiz, yaxshimisiz? Qarmang. Shukur, rahmat. Nechadan plaklar? Plaklar kichkinalari 130, Ava. yog' solinib turibdi. Ululari 200 so'm. Necha litr bular? 36. Ava. Buning tros. Orqi 20. Simlar, simu tros Ava, emas. sim, ava. Alyumin sim metri 5000 so'm. Yana burasi metr 5 dan. Metri. besh. Lalalarning yana bu. Bular Idish. kelishib beraveramiz. 5000 deb turibmiz, kelishib beriladi. Ava. Bular nechadan balon? Piljaking 30. Ava. Bu ishni Pasipnik. U kilit. Chilit. Siychanikimi ya? Bilinmay ish qilib katta kilitlar. 15 so'm. Kraynikning. Kraniklar 140 so'm. Ava, buning. Qal. Bu ajlar 50. 50 ming so'm. Yana bu ishni bu? Bilinma Atuyaka. Muradovmi, Tolidovmi, men o'zim ham bilinman navlikini. Ava. Ish qilib to'lab Tushunganlar olaversa. 10 so'm. Bular nechadan? U rezistlar 30 Rezist. so'mdan. Ava. Bular Ana napaykalar, Napaykalar. bu ustini plastinkalari bor 15 so'mdan. Yine bu narsalar. Erkin. Bularni ham aytadi. Ular 10 so'mdan. Bularchini. Bular 20 so'mdan. Vintlar. Mana bunasi patroni bilanchi bu ham. Bu patroning 50 so'm. Mana bunasi. Zargarlar uchun ishlatiladigan g'ajlar Mana qo'lda undan ishlatiladigan. nelar bor ekan rezistentchidan? Ular 25 so'mdan. Mana to'proq uchun. 25 Bizlar ham stanok bor, shunday bir 10-15 ta rezist bor bizada. Bularchini qo'ldalar kichkina, Kuvaldalar 50 dan bitadi. tiskenang bor. Tiskalar ana kichkinalari 400, Ha. kattaroq 450, eng kattasi 1 million. Mana bu. Nasoslarni Nasoslar 80 dan olaveradilar. 80 ming so'mdan. Bularni Bu g'ajlarni xohlagani 60 so'mdan. Buni 60 ming so'mdan. Ava, u an meniki emas. Ha. Xohlagani Sizda 60. sandal degan narsa bor, rang. Sandal deganni relsdan zo'tilgani bor. Ava. 400 so'm. Qo'shro keyplativ zo'tilyavach. Ava. Har bazar bir Kilosi- abonachimiz yasadi, dan. Kilosi 25 kilo menimcha. Ava. Og'irligi. 30 kilolikdan so'raydilar. 25-30 kilo. Telefon nomeri aytali bir. Telefon nomerim 90lik 90lik 725 725 74 74 06. 06. Yine şu telefon nomeri Ava, bo'ladon bahasi 400 ana. Ava. Sodalashib o'tiribman. 400'e beraman Ava. qo'yaman. Ha, bir abonachimiz so'raydi, telefon urdilar, ammo adlari yodimda yo'q. Ag'a ko'rib o'tirgan bo'lsangiz, inshaalloh siz telefonlashib so'rayverasiz. Yaxshi, rahmat, savdolar bersin. Assalomu alaykum, harmang ichida savdolar. Geldiniz şişe. Nechadan bo'caklar? Ocak 150 ming so'm. Ava. Buning nima o'zi? Bu navan vaja, sama 40 don nas. Ha, bana saman Sama turadi o'zi. Che. 50 ming so'm beramiz. Mana bunasi qalin tayyorlangan. Bularchi? Yine bu sama çabakını içini veje budalgandan vejler Aa, bu. Zapçası. komplekt bu şimdi. Komplekt. Vejler budalab yat. Aa. Bölek satılaveradi o'zi. Ichida. Yine bu şikipi 150 ming so'm. Ava. Yine bu 250 ming so'm. Ava. Yine buralar 50 mingdan, 30 mingdan har xil. Motorni. Necha kilovat bu? Motor ya çarp motor bu. Ming ming yarim. Ha, ava. 400 ming so'm. 400 dan. Aa, Bu ne? Chumakmi bu? Ama bu ne ya? Ne? Suv tashlab qo'ysam Suv tashlab bo'ladi. qo'ysam bo'ladi. Ichidan. İşte duruşu bunu Ha. 400 ming so'm şu duruş. Yo, bajari bilan. bilan. İpon ishlab turibdi. 400 ming so'm beramiz. Har qaytib ham beramiz. Mana burasi. Printerni. Printermi bu? Evet, Ishlab turibmi? ava. 250 ming so'm. 250. Tiskani. Eski 700 ming so'm. Toza ishlatilmagan, rossiyskiy. Mana burasi. Toza. Ishlatilmagandan ishlatilgan. Buni ichida. Asosi 200 ming so'm. Nasoslar. Bundan yarg'ini ham aytadi. Yarg'i 30 ming so'm beramiz. Avtomat naypasini? Svetniki bu. Ha. Ona 50 ming so'm. 50 ming so'm. Mana bu nima o'zi bu? Bular ya, Hisoblan, hisoblanib turadigan narsa. Ichidan. Shtuk 40 dan. Domkratni ham aytadi. 150 ming so'm. Narsa Kamazdan ko'radigan bu narsa. O'lcham. Ha. 150. Bu ne? Pichoq. Bu naniki? Charx ne bor? Ne taxta yo'nadigan usta. Ha, stanokniki. Stanok Ichida. 250 ming so'm. 350. Bu aladan o'zi. Ava. Pichoq 50 dan. Shtuk falan 50 dan. O'roq ne? O'roqlar 65. Toza ekan, ha? 65, 65. Qayt. Ha. Yana nima bor? Şimdi alıp Bu gelelim. telefon ishlaymi bu? Yok yok biz kapacağız. Ha, zapcha moda qo'ymoq. Moda 50 Içeri ming so'm budur. beramiz 50. 50 ming so'mda bo'lib turadi. Свеча shunday. 20 ming 30 ming yarqi. Bular 15 20 ming. Eng Ha. qimmat 30 mingdan bu. Podshipnik ne? Podshipnikda 5 ming 10 ming. 5 ming 10 ming yarqi. Yine bular kundalar ham 5 ming 10 ming so'm kundalar. Yana bunisilar. Har xillari bor yana. Ha? İstanbul? Hı. Avtomatni aytaman. Avtomat nechadan bu? Avtomat 50 ming so'm. Ha. Bo'lsa olamisan bunday avtomatlar. Kattasi kichisi go'yani bo'ladimi? Ha. Olaveramiz. Bunday u. Bunday kasseta qo'yib aylantirib O qo'yadi. plastika qadimgi. Ishlaymi? Ko'na. Yo'q, ishlamaydi. Zapchasi olaveramiz ularni ham bo'lsa. Nechadan? Şimdi suyazmi va Benim ham olaveramiz. Nechadan? Bularni 50 ming so'm, 30 ming so'm olaveramiz. Ha. 100 ming so'm odam. Bunda stanoklar bor ekan, o't chiqaradi. Nechadan bu turibsiz buni? Toza o'xshaydi. Taza baba ishlatilmaydi 2 million bahasi qaytib beramiz. 2 million so'm mana bunisi. 1 million 800 olsa beramiz. Ozgina ishlagandan ko'p. Pichoqlari. Mana. Toza turibdi bunisilar. Ko'rinishlari ham zo'r, motorlari ham hamma narsasi ishlab turibdi axir. Ava To'g'ri, ishlab olib borib turib, o'ylab to'g'ri ishlab qo'yib chiqaraverasiz. ishlataveradilar. Bu lablabiga yashirib chiqaraveradi. 2 yil 2 yil chiqaradi. Samon ot qiladi, lablabiga yashirib chiqaraveradi. Göründe folyo. Endi vaja bor olasidan ishlatasiz to'g'ri. Buni skorslar ham bor ekan. Skorsi bor. Yana bunisi skors. 1 million 800 bundan ham bitta yana kelishib beraman. 1 million 800. Ava 1 million 800. Qaytib ham beraman. Buni Taraz sotiladimi ya bu? Yo'q, uyniki bu o'lchagan. Ha, ova. Buni nalarni o't ko'kaklar bo'lsa sotib olamiz-da, ko'nalar yotgan bo'lsa uyda kimlar ko'nalar yotadi, biz tutatamiz-da shunday. Ha. Hop, sotib olamiz. Ko'na Telefon nomeri aytamizmi? Tozasimi, ko'nasimi? Hop, 50lik. 50 550 550 81 15. 81 15. 15. Hop. Ish telefon nomerlari telefon 94lik yana bir nomer ukamni. 94lik Hop. Necha? 315 315 1092. 10 90. 1092. Ha, 10 92. Bana qara ne kendilerine alamiz radiator batareya ne olsa. Связь, Связь, ejder alamiz batareya satariya Hop, damir ham olasiz. demir ham olamiz. 2,5 3 mingga olamiz. Ya bu narsalar. Sarat damarasi undan ham qimmat olaverasiz. Suvoq apparatlar olsa olamiz yani. Ya qadimgi suvoq apparatlar oladi-ku. Hop. Shularni ham olamiz-da, ko'nalar, qadimgilarni. Hozir aytib o'tgan telefon nomerlari telefon Na o so'rayapsiz. ko'na baja solamiz na o. Hop. Rivoy bir narsalarga solaveradilar, gelish. Zapchast olsa bo'ldi. Na bo'lsa. Hop. Truba surib olami, batareyami, na bo'lsa olamiz. Hop. Telefon ochaverasiz, Solaverasiz, barchani yaxshi kunlar, rahmat. Assalomu alaykum, nechisiz, yaxshimisiz? Savdolar bo'ptimi? Yo'q, bilinman lekin. ha. Konditsioner nechadan bu? Ishlat Konditsioner og'am ishlat turibdi bu. Ishlat turibdi oxiri. Ishlat turibdi. Nechada o'tiribmiz? 800 ming so'm deb o'tiribdi bu. Qo'shniki bu, meniki emas. Hop. Mendan bor o'yda. Bunday ham olamiz konditsionerlar bo'lsa. Telefon nomerlar video davomida aytib o'tamiz Hop. obunachilar. Ko'rib kuzatib borasiz. Nechadan avtomat? Avtomat 150 ming so'm bu avtomat. Ishlat turibdi. Ishlat turibdi. Nechalik bu? Bu hozir test qo'yibmiz. Hozir. 500 deymi? Yo'q, 500 emas. Ne bu? Hozir aytaman. 125lik bu. 125. 125 lik, 125lik. Bularni avtomatlarni Holland kattasimi, kichikisimi olaveramiz. Kimlarda bo'lsa agar borib olib ketamiz. Katta, kichik avtomatlarni, keyin apparatura yine har xil. Platalar. Baba, Nechadan shu plata. ajabimiz? Bayning 200 ming so'm odamlarda bo'lsa ham olib ketamiz. Ha. Qimmat Bu nechadan bor? Bularni avtomatlar top-toza ishlatilmagan rossiyskiy. Bu avtomatlar 40 ming so'm. 30 dan ham beraman yine ish avtomatlarni. Yine Yana buni rossiyskiy 100 amperini yozilib tur. Top-toza vaj bular. Umuman Bular nechadan bu ishlatilmagan avtomatlar? Ha, Bular nəniki, uçotçuk bular. Bular arzan. 15 ming so'm beraman. Ish ularni arzan. Yine bu ne bu? Bu Akkumulyatorni aziyati ko'rdingmi? M12. Ha, İkisi hop. komplektda bu. Evet, komplekt. Nechadan bu turibmiz? Bu 50 ming so'm. 50 ming so'm, ha? Ava. 50 ming so'm. Hop. Ha, bunda yine masaj yine. Royce Necha bu turibmiz? firma. Bu 30 ming so'm beraman. Bir simi kerak bo'ldi. Lis 40 dan qanchani? Bu Lis 40 dollar arzon beraman. 20 so'mdan beraman. Ha, bular ne bu? Arzon ham. Saqqal. O saqqal da avvalgi rossiyskiy. Nechadan? Bular ham 20 dan. 20 ming Ana. so'm. Undan xil motorlar bor ekan, ha? Motorlar Nechadan har motorlar? xil motor yine kichkina mashinaniki bu 60 ming so'm. Ha, bu ne? A, u 200 ming so'm. Ha. U 250 u stanokdagi güçlü, мощный 1,5 million ishlaydi, so'm. O, Belgini Orgisi 800 ming so'm, 2 kilo buni var. ham aytadi. U 400 ming so'm. Bu stanokniki yine. Ha, endi Kattasi taxta yonida taxta yonida stanokniki næniki ish qilib, bu 250 ming so'm komplekt turibdi ana. Ha. Keyin televizorlar bor rossiyskiy yine. Rossiyskiy televizor avvalgi taxtali. Shuni televizorlar olamiz biza. Bo'lsa sizlarda shunday. Magnitofonlar, mayak, sayak, apparatura shunday yine. Ha. Shunday Bir telefon nomeri aytib o'tamizmi? 94lik 94lik. Shuni ham ko'rsang yine. Ha. Dor sapak ishlatib turibdi. 50 ming so'mga beraman. Balon ne? Balon 100 ming so'mdan yine. Tamam, Tayyor, tayyor. Yine, tayyor. Birisi Tamam. Matizniki, birisi Damazniki. Ha. İkisi ham Damaz aqlini o'tdi. Buni ham aytadi. Bu bolg'archa, katta bolg'archa yine 150 ming so'm. Yan boshini. Yon boshida 80 ming so'm. Ha. Telefon nomeri aytadi. 94lik 94lik 218 218 62 00. 62 00. Ava, demir bo'lsam, vajla bo'lsam olib ketamiz. Aa. Hamma narsani. Nechadan Telefon olasiz olasiz. demirlarni? Demirlar shu 2,5 man 3 minggacha. Bundan ham qimmat olamiz agar boshqa vajlar demirlar bo'lsa. olsa, som demirlar olsang. Kulish olsin vajlar bo'lsa. Aa. Ish qilib. Ish telefoni va telefon chalasharasiz, narsa obunachilar deb. Yes. Videolarimizni yakunlaymiz, obunachilar ishlarni ko'rib o'tirgan hamma podpischiklarimizga rahmat. Toza kirganlar like podpiskaga bosishni unutmang, sog' omon bo'ling.